Assalomu alaykum, assalomu alaykum, bizni muntazam kuzatib turgan aka uka, do'st birodarlar. Akalar, xudo xohlasa, bugungi обзор imiz xunajinlarni go'zallaridan topib qo'yganmiz. Videolarimizni oxirigacha kuzatib turasizlar, laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'idamiz, akalar. Bu gapsiramiz 28 iyun, haftaning bozor kuni, akalar. Mana yerda katta yirik taridan ham bor, mana, akalar. Ha, janoza bor. Xunajinlarimiz nima deyapti ular? Legendasidan. Legendasidan. Hobbiga boqadiganlar. Polvon Matini Rustam akam o'zlaridan olamiz, akalar. Assalomu alaykum. Akam, sizsiz esanami? Obunachilarimizga ham assalomu alaykum. Siz kanalingizga bugun birinchi marta. Ha, birinchi marta yangamiz. Va obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bu yerda molni o'sha toza shved и zotga, sutga и hobbiga boqadiganlar. Bo'ldi. Laykni bosib turasizlar. Xudo xohlasa, bu tarafdan boshlayveramiz. Yemoqchi bo'lganlar sinovdan o'tganmi? Yemoqchi bo'lgan sinovdan o'tgan, bir haftaga yana garantiya beriladi. Yana bir hafta garantiyasi ham bor. Vodiy bo'ylab доставка sini o'ylashmaydi. Bo'ldi. Vodiydan tashqarida kelishilgan holda. Ha. Tez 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 aytib ketaveramiz, что videomiz cho'zilmasin, ha? Videomiz cho'zilmasin. Narxini kutib qolishmasin. Mana birinchisi. Ikkitasi bir joyga qo'yiladi. Ikkitasini bir yerga qo'yamiz. Gibrid. Ko'ring, gibridlarni. Ostlarni, sutimlarni ham olib qo'y. Ostidan olib qo'yamiz, akalar, mana. Jon sog'lig'i. Nima deyapti? Juda sigir qilib oladigan ekanda. Ular nima deysiz, aka? Bismillahirrohmanirrohim. Qarang. Ukam, narxida tortishmaymiz. Bo'ladigan so'ramaysiz, bo'ladigan qilib aytib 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 ketamiz. O'zlari telefon qilsa, o'tib beramiz o'zlariga. Ha? Bo'ldi. Ayting. Ikkovi 16 million 500 dan bir joyga ketdi. Barakasini bersin. 16 million 500 ming so'mdan, lekin juda go'zal narxlar bo'ldi, akalar. Lekin mana shular bugun bozorlarimiz обзор ini qildik, akalar, solishtirib albatta ko'raverasizlar. Любой Barakasini bozorlar, bersin. любой kanalga solishtirib olishaveradi. Albatta. Uchtasi bir joyga qo'yiladi. Uchtasi bir yerga. Uchtasi bir joyga. Bu tagi ostlarni bir qator ko'rsatib o'taylik. Ostlarni ko'rsatib. Jon sog'lar. Bittasi российский, ikkitasi российский mana. Ikkita российский порода lar, uchtaligida. И mana shu gibrid ular. Uchtasi bir joyga. Buni Nima ham deymiz? narxini aytib o'tib ketamiz. 14 million 500 dan o'zlariga xayrini 14 million 500 ming so'mdan. Xayri kam bor. Xayri kamini qilib beriladi. 14 million 500 dan laykni bosib telefon qilishaveradi. Barakasi beraversin, akalar. Shoshilib qolinglar, akalar. Bo'lsa zo'ridan bo'ldi. Ko'chatmizda. Ikkita donasini qo'yamiz. Pul arzon, pul arzon, pul qimmatiga yo'q. Kattasiga yetmayapti pullar mana. Pul yengilidan aytib qo'ygan. Ikkita bir joyga. Bular bo'ybaslarini aytib o'tib ketmayapmiz. Bo'ybaslarini tanishtirib o'taylik bular. Mana shu 1 ikkitasi. metrdan, Hop, 1 metrdan. mana 1 metr oshib, 1 metr chiqadi. 1 metrdan 1.5 1.5 gacha. 1.5 gacha. 1 metrdan 1.5 gacha vaqtdan oladi, akalar. Mana shular O'zi 1.10 ham chiqadi. 1.10 ham. 1.5 dan berishaversin, bo'ldi. Ketdi. Bular sifatiga, o'zi bo'yiga emas, akalar, sifatiga rol o'ynayapti bu yerda. Buni ikkitasini nima deymiz? Ikkalasi bir joyga, bu ham qulay qilib aytib beraman, qo'lni bering. Gapiring. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkovi bir joyga ketdi. 24 millionga xayr ekanmiz. Barakasi bersin. 24 million, 12 milliondan, akalar. Mana bu yerda Jonon sog'. ustunlarni olib qo'ying. Ikkita Shuni ko'ringlar, mana. Tozasi. Jonon sog' bo'g'irlar. Tozasi zo'rg'alda mana. Shek порода lari ustilagi. So'zkalar o'sha Xudo xohlasa, biz niyat qilib ko'ramiz, 15 ta 20 ta sut sovib olishsin. Ilohim. Ilohim. To'g'ri. Bular nima deymiz, aka? Chiroyli gap. Ikkoviga bir joyda ketdi. Bularga ham narx qulay qilib qo'yamiz. 25 million, ozgina xayrini qilib beramiz. Barakasi bersin. 25 million. Ozgina xayri kami bo'ladi, albatta. Mana bu Endi yerigidan boshlar ekanmiz. Yerigidan kerak. Buqa talabi. Buqaga qo'yaman, uka, deganlarga. Сразу qo'yaman deganlar, mana, akalar. Tag ostlarni ko'raverim. Ha, jonon sog'lig'i. Maydan boshda katta yeriklardan boshlaymiz yo maydalardan boshlayveramiz? Mana shudan ketaveramiz. Ikkovini bir joyga olishsin. Ikkasi bir joyga. To'qol variantidan. Ustunlarni ham olib qo'ying, o'zini ham. Xudo xohlasa, orqa korpuslarni ham ko'ryapsizmi? Qarichingiz yetmaydi. Ikki qarich ham yetmaydi. Qara. Вообще. Jonon sog'lig'i. Erkak holatlari ham juda oladigan narsa ekan. Mana shu. Bo'ylari 120 ko'ra, xotirjam. Bo'ylari 120. 120 ga beraveramiz. Nima deymiz bular ikkalasini, aka? Ikkovi bir joyga, qo'lni bering. 23 milliondan ozgina xayrini qilib beramiz. 23 milliondan ozgina xayri kam bo'ladi. Barakasini beraversin, akalar. Avvalambor. Mana shu ikkalasi. Ikkalasi ham to'qol. Ikkalasi ham to'qol. Biri 15 plyusda. Biri 15 plyus. Bular nima deymiz, aka? Bulog'ani Tag ostlarni bir qator ko'rsatib o'taylik. Mana, akalar, ikkalasini ham. Ha, jonon sog' bo'g'irlar. Bu ikkoviga boru. Qo'l bering. Ular 23 milliondan dedimmi? Mayli, 1 milliondan kam berishmasin. 21,5 dan ketdi. 21,5 dan. Bir joyga ikkovi. Barakasini beraversin, akalar, 21,5 dan. Barakasi. Lekin yaxshi bo'ldi. Mana shu yoshlarini nima deymiz endi? Yashrog'i o'ta qulay bo'lib ketdi. Bu 1.5 plyusda. 1.5 plyusdan bo'ybaslar, akalar. Chiqadi. 1.10. Nima deysiz, akalar, bular? Bismillah. Obunachilar laykni bosib turasizlar. Obuna bo'lmaganlar, ko'rib turganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bunaqa xudo xohlasa chiroyli ko'chatlar zo'rlardan keladi. Albatta. Ha, obuna Xudo bo'lish xohlasa. Esdan chiqmasin. Mola hali qo'ng'iroqchani shunday bosib qo'ysalar ham bo'ladi. Kuzatib turinglar, qulay bo'ladi narxlar. 12 milliondan 24 millionga ketdi. 12 milliondan 24 milliondan, lekin juda qulay narxlarda bo'ldi akalar. Telefon qilishga shoshilasizlar, chunki sifatlilarida udar ham ko'p. O'ta ham ko'p. Bizda apteka narxlasa, telefon qilaverasizlar, savdosini qilib beradi. Xudo xohlasa mana shunaqa go'zallardan chiqarishda davom etamiz akalar. Videolarimizni oxirigacha kuzatib, laykni bosib turinglar, поддержка qilib. Qo'ldan kelgancha to'liq ma'lumotlarni berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Smilos akkauntiga obuna bo'lish esdan chiqmasin.